Mashalloh, mashalloh. Amudaryo bo'yida gap urish mumkin emas. Yoz keldi, soz keldi. Amudaryoga suv to'lib toshib keldi. Inshaalloh, gap urish mumkin emas. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Biz yaqindan kuzatib turgan jigarlarim, sog'misizlar, salomatsizlar. Har doimgidek biza Amudaryo bo'yindamiz, ya'ni ponton ko'pirdamiz. To'rtko'l tumanidan Xorazm viloyati Xonqayindan o'tadigan ponton ko'pirdamiz yine. Og'alarimiz maza qilib dam olib o'tiribdi. Jigarlar bilan to'planib vaqt keldi. Maza qilib topchalarda o'tirib dam olib o'tiribdi. Suv ochib yuribdilar. Inshaalloh, gap bo'lishi mumkin emas. Kelaverasizlar. Kirgandan birdan красавчик lar bosib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, bu yil Amudaryoda suv dim ko'p. To'lib toshib oqyapti. Уже suv ko'payadigan vaqt keldi-ku. Inshaalloh, suv ko'p ina. Suvni sesini qarang, ovozini qarang. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Mashalloh. Alloh rozi bo'lsin. Zo'r. Allohimiz yo'llari bo'lsin. Suv to'lib toshib oqib yotibdi. Maza qilib suv ochish kerak. Yozgi kunida sog'lom tanda, sog'lom aqlda endi bu suv foydali suv bu. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Bizani uzoqdan kuzatib turgan jigarlar. Inshaalloh, Elatdaylar kelib suv oching, maza qilib dam oling. Chetkilar bizani Moskva, yana boshqa yerlardan, Xorvatiya, boshqa yerlardan, Qozog'istonlardan kuzatib turgan jigarlarimiz. Xudo xohlasa, kelsangizlar yana Amudaryoda maza qilib dam olasizlar. Jigarlar bilan shunchalardan ishlab kelgandan keyin undab dam olsa nov yesin, xudo xohlasa. Do'stlar bilan o'tirib, topchanda, darani bo'yida bir shunday bir дорожка ni tashlab kelib o'tirsangiz ham bir maza qilasiz bu yerda. Shunday. Darani bo'yi zo'r. Bu yerda bir emas, 3 tane tapchan tashlab qo'ydilar. 1 2 3 4 mi? 4 tane tapchan bor bu yerda. Tapchalarga dam olsanglar ham bo'ladi, xudo xohlasa. Hamma narsasi bor. Посуда sini, qozon o'choqlari, продукт sini olib kelasiz. Bo'ldi. O'tirib shu yerda suv ochib dam olib ketasizlar, xudo xohlasa. Shuni Amudaryo bo'yi shunday, xudo xohlasa, inshaalloh, gap bo'lishi mumkin emas. Har doimgidek Amudaryo bo'yidan chala video qildik. Ukamiz bilan Bo'ston O'zbekda, xudo xohlasa. Hamdamlik ukamiz bilan, xudo xohlasa. Suv yildagidan ko'p bu yil. Ajoyib. Ana yerdan прямо nerdan kalla tashlana birisi. Kemadan o'rtasini. Shunday. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Har doimgidek esar Jayhun shamollar degan qo'shiqlar bilan, xudo xohlasa, chiroyli video qildik. Omon, omad tilayman inshaalloh hammangizga.